Keldim. Pul tugadimi? Salom. Nimalarni qoyillatib chiqdingiz? Siz uylarni. Man hoeveel bent, chachavo. Hozir olib berdim, Shahlo, 5000 tolli. Ana, o'zimga bunaqasini oldim muzligini, senga kakao olib berdim. Nima chiqdi? Yana olib bershingiz. Pulingiz cho'qqa shuni duo qilaman. Ichim keladi. Ana, bilasanmi, заправка larda benzin bak bo'ladi-yu, 200-300 litrli. O'shanaqa olib uyga bitta kakao to'ldirib qo'y ichiga. Mayi. Chachao. Uyga ketamiz, Shahlo. Chachao. Shahlo, Chachao. 11 bo'ldi soat, 8:30, 9. Ishlaydi. Ertalab ishlaydi chachao. Man ishlamaydi demadim. 8:30, 9da kelganman. E, odamni basharasi filni basharasiga o'xshab qoldi borgan sari sani kutaverib. Ishonmayman. Bo'pti, yelkalar massaj qilib ketamiz. Chachao. Bo'pti. O'zing meni shikolatda.